Hammaga assalomu alaykum, xayrli kun, hurmatli obunachilarimiz. Hozirgi paytda kunlar sovuq, jadal sovib ketgani uchun ko'pchilik insonlar metanni ichiga propan quyib yurishyapti va propanni ballonlari qanaqa degan sizlarda savol tug'ilyapti. Shu savollarni biz ham o'zimizga ham berdinglar. Shuning uchun bugun xudo xolisa mutaxassislarning oldiga keldik. O'zbekistonda mana ko'rib turgansiz, Sklad bundan oldin ham video qilgan edi, faqatgina ballonlarni ko'rsatmagan edi. Ballonlarni ko'rsatib o'tamiz dedik. Xudo xolisa mutaxassis iltimos qilganmiz. Hozir sizlarga metan ballonlarini ham ko'rsatamiz, keyin undan keyin propan ballonlarini ham ko'rsatamiz va nima uchun metan ballonning ichiga propan quyib bo'lmasligi to'g'risida savol beramiz. Xudo xolisa mutaxassis Ilhom akam xuddi shu narsa bo'yicha javob beradilar va sizlarga qaysi mashinaga qanaqa ballonlar tushishini hammasini tushuntirib ko'rsatib o'tib ketadilar. Narx-navolari qiziq bo'lsa, xudo xolisa videoni oxirigacha ko'ring. Narx-navolarni ham xudo xolisa aytamiz. Ko'pchilik savol beryapti hozirgi kunda ko'rsatishingizdan oldin, ya'ni mahsulotlar ko'rsatishdan oldin metan ballonning ichiga propan quysa nima bo'ladi? Metan ballonning ichiga propan qo'ysa nima bo'ladi? Metan ballonning ichi Gramotekisga o'xshagan cho'tir bo'ladi. Suyuqli ballon propan quyilgandan keyin uni yeb yoradi. Keyin uni ustiga yana metan zapravka qilishsa, o'shandan zirif bo'ladi. Portlash yuz beradi. Portlash yuz beradi. Endi propan ballonga ham metan urib bo'lmaydi. Chunki bu stenasi yuqi, bu davlenasi yo'q propanga mo'ljallangan. Buni ichi gilexki bo'ladi, silliq bo'ladi. Shuni hisobiga yeyolmaydi buni. Lekin metan ballonnikini ichini yeb tashlaydi propan. Keyin yana mo'shnisi kamayib boraveradi. Keyin yana ko'pchiliklar hozirgi paytda qish paytida shundoq metanni ballonni yechib tashlayapti reduktor bilan, keyin undan keyin propan ballonni o'zini qo'yib qo'yishyapti-da. Shlankalar va hokazo narsalarni almashtirmasdan. Buni ham yursa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Yo'q, u shlankalarni alishtirmasa, propanning shlankalari boshqa, metanniki boshqa. Metanniki propanga bardosh bera olmaydi. Fagumit shlankalarimiz bor, hid chiqarmaydi, garantiyalarimiz bor. U hid chiqmasligiga 100% garantiya bera olamiz. Qarang, o'shanda men tushunganimcha, keyin yana bir narsani aytib o'tib ketaman, katalizatori yo'q mashinadan hid beradi mashinaga. Ko'pchilik katalizatorni qoqib tashlaydi. O'shani hisobiga mashinalarga hid beradi. Katalizatori yo'q mashinada hid beradi. U qanaqa shlanka qo'yishdan qat'iy nazar, agar mashinada katalizator bo'lmasa, shunda hid beradi. Bo'ladi. Hid bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, hozir siz aytib o'tdingiz, ya'ni shlankalarda farq qiladi. Ya'ni o'zi ko'pchiliklar biladi, metanni va keyin propanni ximik elementlari, ya'ni alohida bo'ladi. Metan havodan, ya'ni kisloroddan ham yengil bo'lgani uchun metan chiqib ketganda havoga uchib ketadi, a propan kisloroddan og'ir, pastga cho'kib qoladi, to'g'rimi? To'g'ri. Keyin yana eng hozirgi paytda misol qilib aytsa, hozir hamma mahsulotlarni ko'rsatishdan oldin bitta narsani so'rab o'tdik, chunki men hozir oldinglarda shuncha vaqt o'tkazdim. Ko'pchilik telefon qilishyapti va sizga savol berishyapti. Faqatgina metanni propan qilmoqchiman, ikkita narsani so'rashyapti. Reduktor bilan undan keyin ballonning o'zi almashtirayotganda, hozirgi paytda qish payti sovuq, metallar yopilib ketdi. Propan misol uchun benzin qimmat, hammamiz yaxshi bilamiz. 11 ming, 11,5 ming bo'lib turibdi 92 benzinlar. 80 yo'q bo'lib ketdi. Endi nima deymiz endi? O'zbek xalqi har doim shuni biling, har bitta muammoga yechim topadigan xalq baribir o'zbek xalqi bo'ladi. O'zbeklar takoy, like hammaga takoy. Akalar mujikmiz. Hammamiz mujikmiz, qarochi. O'shanga aka qarang, nima almashish kerak? Nima almashadi? Miya bilan injektor qoladi mashinada. Mana men ko'rsatib beraman. Masalan, Basiko bo'lsa, original miyasi bo'lsa, rail injektori turgan bo'lsa, bo'ldi. Ikkitasi qoladi, qolgan hamma narsa almashadi. O'shanda mashina full bo'lib yuradi. O'zingizda ham Damas bor ekan. Qancha probeg yuradi bitta zapravkada? 700 ta yuramiz. 65 talik ballon qo'yganmiz. Tortishi ichida. Tortish qanaqa bo'ladi? Tortishi 25 ta, 30 ta, 500 kilo, 600 kilogacha yukni indamay olib ketaveradi. Bemalol olib ketadi. Shunaqa. Benzindan yaxshi yursa kerak. Benzindan ancha aqlli. Yuradi. Faqat mana bunaqa narsa. Ustani yaxshisida qo'ydirsa aqlli bo'ladi. Gap ustada ham katta narsa. Ustada ham gap katta. Chunki ustalar bor. Oddiy Xitoy aborodinani proshipkalarini qilib, nok qilib yurg'izib yuboradi. Xos Spark bo'lsin, xos Gentra bo'lsin. Metan turibdi, metan ballonlar SMSmi, MMSmi degan ballonlardan turibdi. Mana qizil rangda ko'rib turibsiz, xuddi shu metan ballonlar. Lekin metan bo'lsa ham propanni ko'proq Qo'qon shahrida
propan ballonlar donaga ham qolmabdi va propan ballonlar narxi hozirgi kunda oshyapti. Shuni aytib o'tib ketamiz, oshyapti narxlar. Shuning uchun akalar qo'ymoqchi bo'lsangiz hozirroq qo'ydirib oling. Ertaga fevral yoki yanvar oyida yanada oshadi. Shu narsa kutilayotgan ekan. Endi Damas mashinalarga qanaqa, ya'ni xalqimizda shu mehnat qiladigan mashinalar hozirgi paytda boya 365 talik ballon bor dedingiz, qanaqa o'sha yerda ko'rsatsangiz aka? 65 talik mana bu kaban ballonimiz. Mana ko'rib olavering, Belorusiyadan keladi. Buni o'zimizning rahbarlar olib kirishadi. U o'zimiz birinchi qo'lmiz. O'shaning uchun ham kelishtirib sotyapmiz. 50 talik ballon ham Damasga tushadi. 40 talik ballon ham tushadi. Bu ya'ni vibr bor. 40, 50, 65, to'g'rimi? Shunaqa, hattoki palasalarimiz ham mana kraskalangan, hammasi chotki. Mana ya'ni bu ushab turadigan narsasi, to'g'rimi? Bu qotiriladi bunda. Bu ballonlar yengilligi uchun buni kalyonniy qilganmiz. Shu bitta qotirganda bo'shab aylanib ketmaydi bunda ballon. Garantiya bor. Garantiya bor. Mana bu ballonlar hammasi ya'ni original o'tgan. Original. Spitanaga ham borib, lishni o'zim borib, avvalambor Allohku, lekin ko'rmasdan turib gapirmayman. Borib Spitanada o'sha Spitana qiladigan odam bilan gaplashdim. Ukam Belarus ballonini rosa bang'illatmoqchi bo'lib 2 barobar davlayni uruvdim, koptoga o'xshab ishib qoldi, lekin bo'ng'illamadi dedi. Mana bu holatni ko'rdi, Xitoy ballonlarini ko'rsatdi, yana bir ikkita ballonlarni ko'rsatdi. Endi hammani biznesi o'zi uchun chiroyli, o'zi uchun yaxshi. Biz o'zimiz mana shu ballonni olib kelamiz, mana shu ballonga javob beramiz. Garantiya hammasi bor. Bor. Kelgan, undan keyin Matiz Sparklarga qanaqa ballonlar? U ham chunki xalq hozirgi paytda, ya'ni kira qiladigan insonlar ko'pchilik so'rashadi. Matiz Spark 40 talik ballon qo'ysa bo'ladi. 35 talik ballon ham tushiradi ularga. Lekin 40 talik qo'yganingiz baribir yaxshiroq, chunki ko'proq kilometr yurish kerak. Shunaqa, kilometri uzoqroq bo'ladi. 40 talik qaysi bir ekanki? Mana 40 talik ballonimiz. Mana shu turganingiz 40 talik ballon, to'g'rimi? Tabletka bo'ladi o'sha ular. Tabletka bo'ladi. Tabletka bo'ladi. Cobalt, Gentra, Nexus 3larga qanaqa? Cobalt, Gentra, Nexus 3larga 47 qo'ysa bo'ladi, 54 qo'ysa bo'ladi, 63 qo'ysa bo'ladi. Kimdirlar silindr ballon qo'yyapti. 90 talik ham qo'ysa bo'ladi, lekin hozir kecha kunduzda 90 talikni har xil gaplar aylanyapti, gayidan o'tkazmayotgan ekan degan gaplar bor, lekin 65 talik bilan ham Gentra Cobaltlar normalniy probeg beraveradi. Nexus 2larga ham xuddi shu. Nexus 2larga ham shunaqa. Lasettilarga ham xuddi shu. Lasettilarga ham shunaqa. Ko'pchilikga qiziq tuyulgan narsa, ya'ni Onyxlarga, Onyx Monza Trekkerlarga 4 million 850 ming belgiladik, 4,5 milliondan. Hozir kecha kunduzda endi kim qanaqa qo'yadi? Kimdir bor, miyani kattarog'ini xohlaydi, skarasini yurish xohlaydi. Unaqa ham qilib bera olamiz. Hamma narsa o'zingiz ham bilasiz, yaxshi narsa har doim qimmatroq bo'ladi. Mayli, pulni oxirida keyin bitta aytib o'tamiz. Qarang, aka, hozir paytda ularga ballon 47 talik tushiradi. Xuddi shunaqa ballondan tushadi, to'g'rimi? 47. Shunaqa. Keyin Trekkerga bitta, ya'ni o'zini joyiga qolip bilan tushadigan bitta bor. 68 talik ballonimiz bor Trekkerga mana. 68 talik ballonimiz bor. Mana 32 ga 4 miyamiz bor. Mana Avantis degan. Mana ko'rayotgan bo'lsa. Mashina qo'yamiz. Trekkerga. Qarang, farqini ko'pchilik Rail deyapti-da. Railda momoyo, Rail ko'p. Injektorlarimiz ko'p. Apache deganini qo'yamiz. Mana ko'rib olaversiz. Mana original Apache degani. Bu mana shunisi Apache degani original ekan. Mana hamma XP reduktorimiz. Original. XP reduktori bu. Mana originali. Mana. Hammasi original mahsulotlar. Trekker o'sha Onyxlarga, turbinali mashinalar uchun mana xuddi shunaqa narsalar qo'yish kerak. Ularni alda bo'lmaydi. Chunki ular ularni alda bo'lmaydi. Bu yo'g'i mana kundan kunga sivilizovanniy bo'lib ketyapmiz. Oldin knopkali telefon tutardik. Hozir sensorga o'tib ketdik. Ular ham xuddi shunaqa-da, Euro 6 motorda chiqyapti. Jelatinli aqlli motor bo'lib chiqyapti ular. Trekkerga bagaji ko'tarilib qolmaydigan ballonimiz bor deysiz. O'sha balloningiz qaysi bir adashmasam o'g'onni yerda yotganimi o'sha? Yo'q, bu Captivalarga 61 talik ballon. Nariga 63 talik ham tushiradi Trekkerlarga. 68 taligimiz tushadi, tekis turadi poli. Pol tekis turadi Trekkerga. Kilometri ham normalniy beradi. Mana shuni qo'ysak, to'g'rimi o'shanda? Mana ballonlarimizni bemalol mana ko'rsatsa bo'laveradi mana. Trekkercha odamlar, mana ko'ringlar, 68 talik xuddi shu ballonni qo'ysanglar,
polilar tekis bo'lar ekan, hech qanaqa chiqib qolish, ko'tarilib qolish, unaqa narsalar bo'lmaydi. Shunga mana bu eng yaxshi tanlov. Keyin Captivalarga bunaqa deysiz, to'g'rimi? Captivalarga qo'yiladi. Keyin 40 talik balon qo'yishyapti trekkerlarga. Ustiga zapaska qo'yib beramiz deyishyapti, lekin baribir o'ynab qolyapti u. Undan ko'ra zapaskani olib 20 kilometr yuradi trekker zapaskasi. To'g'ri. Kilometr. Mana buni qo'ygan yaxshi-da, tekis tushadi, kilometr ham ko'p beradi. Даже to'g'ri 47 ta 42 litrli bilan 68 talik o'shanda farq qancha bo'lyapti? 26 litr farq bo'lyapti. 26 litr 10 litrdan hisoblaganda bu 260 kilometr deyiladi, to'g'ri? Lishni yuradi, ko'proq yuradi 260 kilometr. 68 talik balonda trekker necha kilometr yuradi aka? Trekker necha kilometr yuguradi? Taxminiy. Benzin qancha rasxod qilsa, bir oy apkatkasi bor, odamlarni aldamagan yaxshi. Bir oy apkatkadan keyin o'zi sekin joyiga tushib oladi, chiska qilib, bo'ldi. Kilometri kundan kunga ko'payib boraveradi keyin. Misol uchun qilsa, trekkerni, turbina trekkeri rasxodda shahar ichida 9 ta, 8 ta deylik, 9 ta deylik. 10 tadan rasxod qilganingizda ham 68 taga 680 kilometr bo'ladi o'shanda. 600 ta yursa, eng kamini aytaylik. 600 kilometr shunda shahar ichida yuryapti. Shunaqa. Hech Konditsionerlarni, pechkalarni bir tinga olmaydi. Chunki baribir endi 95 benzin bilan hisoblaydi. Chunki 92 ko'pchilik quymaydi, 95 ta yuradi. Chunki detonasiya shirillash degan narsa bor. 95 benzin bilan raznitsasi menimcha 65% ga yutuq o'tadi. Qo'ygan odam. Chunki hozir paytda 95 13,5 ming bo'lsa, bu 6,5 mingdan, o'zi 6300 ham yo'qda. 6,5 mingdan hisoblaganda ham 2 barobar arzon tushyapti o'shanda. 92 benzin bilan 11500 yoki 11 mingdan hisoblaganda ham почти где-то 35% menimcha razlika qilyapti. Narxini o'zida bu, kilometrda ham emas, narxini o'zida. Aka, mana bu yerda narsalar turibdi, shularni bitta bizga ko'rsatib o'tsangiz, aka, mayli siz ikkimiz shu vaqtingizni olamiz. Turaman. Bu fiting nima degan savol tug'iladi. Bu fiting o'sha hid beradimi, hid bermaydimi degan savolga javob mana. Fitinglarimiz mana bunga ham garantiyamiz bor. Mana kalsolari bor. O'sha terma trubka qo'yilgandan keyin buni qotiradi. Bo'ldi, hid chiqmaydi. Bo'ldi. Bunga garantiya bor. Bunga ham garantiya bor fitinglarimiz. Bu 301. Bu 301 damazlarni metan qo'yganda ko'rsatadigani. Propan qo'yganda, metan qo'yganda, tramblyorli mashinalarga. Anaqa o'tkazadigan, to'g'ri, включательlari. Ko'rsatib turadi. Bu tepadagilar bu nima? Blok armatura bular. Blok armatura deydi. Mana shu propanga blok armaturalarimiz. Buni ham xili ko'p. Buni ham xili ko'p. Har xil. Hozir adashmasam ancha ham bo'shab qolibdi shekilli, adashmasam fikrlasanglar, chunki yo'q, bo'shab qolganining sababi chunki hozir savdo qimillab qoldi. Vitrinamizdagi turgan narsalar ketdi. Endi donali sotishni boshlaganimizdan keyin avtomatik vitrinadan olib beramiz. Korobka oladiganlarga korobka deb beramiz. Shunaqa. Anti korobkalar turibdi. Mana siz boyiga so'ragan narsalaringiz shlanka, mana aka. Fagumit shlankalarimiz mana yozuvlari bor. Mana aka Fagumit, original, mana to'rli, qotib qolmagan hisobini olinglar. Ko'pchilikda qotib qoladi bu shlanka. Yo'q, bu qotmaydi, bu original. Yevropa gaz, o'sha Feruz degan ukamiz bor, garantiyalari bilan bergan buni bizga. Mashina ishlatinglar deb o'zi ham sovet bergan. Biz o'zimiz ham bilamiz buni yaxshiligini. Endi bu yerda mana 11ligi bor. Bu ham original mana. Bu xuddi o'sha Fagumit. Fagumit mana bu ham. Qalinrog'i, ya'ni teshigi kattaroq. 11li ishlatiladi, to'rli ishlatiladi. Ma'mula mana 3-pokoleniyaga. Bu ham mana original shlanka. Bu ham propanniki. Shuna, propanniki. Mana ma'mula metanniki bular. Bular arzonroq yuradi. Metannikini bilan propannikini farqini men sizga hozir ko'rsatib beraman. Mana qarang. Mana metan mana. Mana bu propan, aka. Mana ichida ipidan ham bilsangiz bo'ladi. Bunda mana stenasini ko'ryapsizmi? Yarmidan aylangan, buniki ustidan aylangan. Qizil ipli metanga, oq ipli propanga. Bu качественный shlanka baribir. Baribir ximический свойства har xil bo'lganidan keyin ikkalasi ham har xil narsa ishlatiladi, to'g'ri. Endi oddiy misol uchun alyumin trubka ishlatishadi mana. Ko'pchilik alyumin trubka bilan terma trubka. Bu terma trubka. Mana. Ko'rib olavering, mana shu narsa ham ancha rol o'ynaydi. Terma trubka bu. Bu alyumin trubka bu. Bu alyumin trubka, o'sha balondan zapravishniga tortiladigan joyi. Bu trubkalar 3-4-pokoleniya farq qilmaydi. Hammasiga bir xil trubka ketadimi? Yo'q, farq qilmaydi, lekin качественный narsa. Oldin bu narsalar bo'lmagan, faqat mana bunaqada qo'yilgan-da. Chunki maysbor menga mana shunaqa ustidan sariq qanaqa bir rezinasi bo'ladi. Ustiga bunda tiqvorlardi, o'nta yotibdi, u ishlatilmayapti. O'sha
chunki babu kundan kunga hamma narsa sivilizatsioniy bo'lib boryapti. Rivojlanyapti-da, to'g'ri. O'shaning uchun kundan kunga оборудованиялар ham ancha aqlli bo'lib ketgan. Mana tepada turgan shlankalarmi bular, nima edi bular? Bular ham shlanka, mana bular ham mana как раз mana ko'rsatib qo'yganmiz tushishlarigacha. Bu ham hid bermaydi. Bu ham yaxshi. Bu уже farsonga ketadigan shlankalar. Bu farsonga tortiladigan shlankalar. O'sha to'rli original shlankamizga o'xshab bir xil ishlaydi, lekin bu Xitoy. Xitoy. Hid bermaydi. Buni bitta anaqasi shu qo'yayotganda ustalar sag'al qiynalishi mumkin, chunki kачественныйлigi uchun kirayotganda sag'al qizdirib tiqiladi, bo'ldi. U usta mahoratiga bu ham. Shunaqa. Usta mahoratiga. Ya'ni bu yerda yana boshqa shlankalar ham bor. Mana oddiy anaqani ko'rsatmoqchi edim sizga. Boya shu savol berdingiz, nima almashadi degan savolga. Masalan, mana blok armaturamizda ham farqi bor-da. Mana bu turetskiy blok armatura mana. Turetskiy blok armatura mana. Mana bunisi mana belaruskiy. Mana belaruskiy blok armatura. Ko'pchilik o'ylaydi, hamma narsa bir xil deb o'ylaydi. Bu turetskiy. Bu turetskiy, lekin Xitoy bu ham. Xitoy. Mana originali Belarusyaniki. Buni ham o'zimiz olib kiramiz. Javob. Masalan, bunda o'sha original zapchaslar bilan yig'sa oddiy Gentra'ga 5,5 millionga aylanadi. Oddiy Gentra o'ziga 5,5 million. Skarasnoy bo'ladi o'shanda mashina. Talabga javob beradi. Lekin baribir bu bo'ladimi? Propanda menimcha shu davleniyani qancha qolganini ko'rsatib bo'lish hali ham ilojini topib bo'lmadi. Uni narsani 100% bor, iloji bor. Iloji bor. Unaqa narsa iloji bor. Endi mana bunaqa narsada ko'pchiligi mana bu narsani qo'ygan deb 5,5 million deb aytayotganimizning ichida bor shu narsalarimiz. Mana shu narsa salonda ko'rsatadi, to'g'rimi? Shunaqa. Salonda ko'rsatadigan narsa. Ya'ni bu 100% to'g'ri ko'rsatadi. Mana. Garantiyasi ham bor. Garantiyasi ham bor. Ya'ni propan haydaydigan odamlar uchun okalar sizlarga yengillik ketdi. Ya'ni bu qatdiki bu? Bu ham Xitoy original. Qaranglar, propan haydaydigan odamlar uchun yengillik ekan. Propanni salon ichidan ko'rsatadigan, ya'ni Stak firmani o'ziniki ketdi, okalar sotuvda bor ekan. Sizlarda bor, xudo xolasa, wnalichi ko'p. Bor. Ertaning, ya'ni klientlar ko'payib ketadi-ku, oka o'shandan keyin bemalol topib bera olasizlar hammaga. Shunaqa, bor. Hamma narsa yana aylanib kelib ustaga taqalyapti. Usta yaxshisi bo'lsa. Usta zo'rroq bo'lsa qo'yadi. Bo'ldi, tushundim. Lekin wnalichi turibdi okalar. Mana men qo'limni ushlab turibman, kelib bemalol olishingiz mumkin. Chunki ko'pchilik shu narsadan qiynaladi aka, to'g'risi. Men o'zim propanda yurganimda imенно shu narsadan qiynalardim-da. Ko'pchiliklar Jigulilarga, Nexialarga turbina qo'yyapti-da, aka. Unaqalarga nima maslahat berasiz? Propanni turbina qo'ygandan keyin samolyotgacha bo'lgan mashinalarga qo'ya olamiz. Avvalambor Alloh. Samolyotgacha bo'lgan mashinalarga qo'ya olamiz. Bemalol murojaat qilishsa ularga hamma narsa. Hamma narsa mashinaning moshinasiga qarab, odamning xohishiga qarab. Arzon desa arzoni ham bor, qimmat desa qimmati ham bor. 1,4 mingdan 12,5 milliongacha оборудованиямиz bor. Любой mashinaga. Faqat u kelsa, o'sha oladigan odam kelsa, masalan, ustasi bo'lishi mumkin kimnidir o'zini. Birga kelsa, nima xohlayotgan bo'lsa, o'shani biz yoniga muhayyo qilib qo'yib bera olamiz. Garantiyaligiga ham bu yerda ham javob berasizlar, boshqa joyda ham javob berasiz inshaalloh. Garantiyamiz 1 yil, garantiya servisimiz, masalan, nimadir holat bo'lib qolishi mumkin. Temir, babi mashina kasali chiqib qolishi mumkin. Garantiya servisimiz 6 oy bepul qaraydi bolalarimiz. Agar o'zingizda ustanovka qilinsa. Shunaqa. Boshqa joyda ustanovka qilinsa, faqat оборудование. Shu оборудованиямizni agar reduktor qo'yib bergan bo'lsa, misol uchun mana bu reduktorlarimizni mana qo'limga olib ko'rsataman. Sizga oddiy misol. Mana bunday ochamiz buni. Chunki ko'pchilik mana bizda arzon, mana bizda ando deyapti, lekin oddiysini aytaman mana men sizga. Qo'limizdagi narsa misol uchun mana duraluminda, endi misol uchun, to'g'rimi? Metal. Ichiga hech kim kirib chiqmagan. To'g'ri. Yurgin desa yuradi, to'xtagin desa to'xtaydi. Masalan, nimadir holat bo'lib bu narsamizda agar defekt chiqadigan bo'lsa, bu ham mingtadan bitta ikkita bo'lishi mumkin. Agar defekt chiqsa, shunda keladi. Biz ham o'zimizni bilamiz, mahsulotimizni qatiga metga qo'yganligimizni ham shunda chiqamiz, ko'ramiz, almashtirib beramiz. Hattoki shunaqa joylari bo'ldiki, bizani balonlarni sizlardan balon oluvdik, baloninglar teshik chiqdi dedi. Mana ko'rsatib qo'ying o'sha balonlarni ham. Lekin bizda har bitta balonimizning o'rtasida sifrasi bo'ladi. Biz o'zimiz registratsiya qilamiz har bitta balonni. Chunki klientlarimiz qaytarib jo'natgan balonni biz ham bu yerda tekshirib ko'ramiz-da.
agar sizlardan olsa bu narsa brak chiqsa, almashtirib beramiz. tuzatib emas, Almashtirib beramiz. Almashtirib beriladi, to'g'rimi? Hozir mahsulotlarimizni ko'rdingiz-ku, lekin bizani aqlimiz yetadi, o'sha remont qilib, to'g'irlab berishga ham aqlimiz yetadi, lekin biz uni qilmaymiz. Sababi chunki klient bilan shunaqa labzlashamiz. Ketib qolsa, alishtirib beramiz deymiz. Bundan oldin ham bitta akamiz Lacetti'da keldilar, ya'ni almashtirib ketaman, los ko'rayotgan bo'lsa, aka, yaxshi inson ekansiz, Alloh rozi bo'lsin. Men o'zim gaplashib o'tirdim. 63 talik qo'yaman deyaptilar-da. Birinchi 40 taliga keluvdilar, keyin undan keyin 63 ham tushadi. Lacetti'ni bagajiga deyishdida, keyin undan keyin tushmay qolsa-chi, tushmay qolsa kelasiz, 54 talik almashtirib beramiz. Просто probeg sizga ko'proq yurish uchun, siz o'zingizga qulay bo'lish uchun, bo'ldi, xursand bo'lib ketdilar. O'sha akam yaxshi inson ekanlar, shuning uchun men o'sha narsani eshitdim ham, hozir yana bir bora sizlar uchun so'rab berdim. Что agar bu narsa olsanglar, misol qilib aytgandan 63 litrli oldingiz mashinangizga yo tushmadi sizga. Tushmasa kelasiz, arzonroq, ya'ni kichikroq litraj qolayotgan bo'lsangiz, yurmagan bo'lish kerak. Shu ustaxona o'zida shundoq qaytib yana yechiladi, yechib turib olib kelasizlar, olib kelib turib, xuddi o'sha narsani boshqasiga almashtirib, yengisiga almashtirib ketish iloji bor ekan shu narsalar. Keyin Cobalt haqida gapiraman. Yangi chiqayotgan Cobaltlarimiz eski Cobaltlar, misol uchun Basico 24 ga 4 bilan yuravergan. Hozirgi Cobalt, yangi chiqayotgan Cobaltlarga men maslahat beraman, 32 ga 4 lik qo'yish kerak. Boyga ko'rsatganingiz. 32 ga 4 lik, Mana shuni qo'yish kerak. Avantisi Apache injektor bilan qo'ysa, ancha kilometrda ham yutadi. Mashinani sog'lom yurishida ham. Yevropa gaz. Shu Feruz degan ukamiz bor, shu bola sotadilar bu narsani, dillari o'zi olib kiradi. Kачественный javob beradi mahsulotga. 4+ deb nomlaganmiz o'zi buni. Chunki buni raqobatchisi Stakda. Stak bilan Yevropa gaz degani ko'pchilikda tushuncha bor. Nima u degan savol tug'ilib qoladi. Ikkalovi ham Polskiy оборудование. Faqat oldin bizda ham chiqqan birinchi tramblyorli Sonuslar chiqqan, keyin Donuslar chiqdi. To'g'rimi? Farqi bo'larmidi? Sonus bilan Donusni bu ham xuddi shunaqa. Sonus, Donus degandek. Endi bunda ham misol uchun men Stakni yomon demoqchi emasman. Zo'r оборудование Stak ham hamma xohlagani bilan ishlaydi. Lekin biz Yevropa gaz 4+ bilan ishlaymiz. Lekin sizlarda Stak ham sotiladi. Stak ham sotiladi, muammo yo'q. Stak ham qo'yib beraveramiz. Stak ham sotiladi. Lekin o'zingiz qaysi bir maslahat bergan bo'lsa, biz Stak bilan ham sammesni ishlaymiz. Yevropa gaz bilan ham ishlaymiz. Sababi miya ulada bo'lsa, qolgan mahsulot bizada. Tushundim. O'sha Stakka adashmasam Stakda Xitoyni o'zingizlar ham olib kirasizlar. Shunaqa, mana Xitoyi bor, mana Gofre 2 degani. Alyumin miyalari ham bor. Eski paytdagi bor. Hattoki alyumin miyalarimizga ham, o'sha eng arzonchi miyalarimizga ham 6 oy garantiyamiz bor. Hammasiga garantiya. Shunaqa, bizani ustamiz qo'yib beradi, o'shani yaqinda bitta akamizga qo'yib berdi, ozgina muammo bo'lib qoldi. O'zingiz ham shot dedingiz, boya telefonda. Hozir gap oxirigacha aytmayaptilar, men aytaman. Boya bular bittasi shunaqa bularda qo'ydirib ketgan. Lekin undan keyin Sirdaryoga telefon qilgan ekan, Sirdaryoda 2 million debdi. Keyin bularga telefon qildi, aka shunaqa arzon joy ko'rdim. Keyin bular aytishdiki, olib keling, qaytib olib keling, yechib olamiz. Bo'ldi, faqatgina usta haqqini berasiz. Bo'ldi, usta haqqini ham ya'ni o'rtada qilamiz. Siz 50%, biz 50%. Chunki usta bari bizaniki emas. Shu yechib olgani, qo'ygani shu hokazo ishlari. Xo'p dedi. Faqat o'sha yoqqa to'shni boring, shunaqa narsa qo'yar ekanmiz Sirdaryoda, shunaqa deydi. Keyin qaytib telefon qilib, aka shu narxga to'shni o'zi bo'ladimi desa, keyin undan keyin nima dedilar? Adashgan ekan, usta undoq ekan deyildi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham aka ko'rib turgandirsiz, ertaga balkim ko'rarsiz bu narsani. Men sizga xolis xizmat qilganman. Kelgan odamlarga bizni mana shu ustozim, meni Yorqin akam, qandoq bor, shundoq xizmat qilamiz. Yo'q, men bilaman aka, men u narsani prekrasno. Bizga keyin yana bitta narsa bor, ko'pchilik undoq qilib beramiz, bundoq qilib beramiz deb biz katta gapirmaymiz. Kelishsin, mehnatimizni ko'rishsin, kачествосiga qarab gaplashaveramiz. Yaxshi narsani, misol uchun, men o'zim masalan meni jentram bo'lsa, men xohlayman skarasnoy bo'lishini. Chunki hamma men bilaman shu 45 gacha bo'lgan holatdagi insonlar, paradishli mujiklar skarasnoy mashinasi soatda ishlashini xohlaydi. Hamma shunaqa menimcha. Yo'q, hamma shunaqa to'g'ri. Endi unaqa bo'lish uchun ozgina rasxoddan qochish kerak emas, shu. Zaslonka mana gaz qo'ygandan keyin ko'pchilikda mashinam siltalayapti deydi, orqaga yursam o'chib qolyapti yoki korobkam tepyapti deydi, tiq siltalaydi. Gaz qo'ygandan keyin Abizalovga men odamlarga tushuncha bo'lish uchun aytaman, zaslonka injektor svichani srazu alishtirib yuborgan yaxshi. Srazu. To'g'ri.
qaranglar, narx-navo bo'yicha qaranglar, har bitta mashina narxini alohida aytib o'tirmaymiz. Boyga aytganlardek 1.400.000 dan 12 milliongacha bo'lgan narx. Men bundan oldin ham aytdim, hozir ham aytaman. Buni o'zlaridan ham mana menimcha O'zbekistondagi eng optim joylardan. Chunki baribir o'zinglar olib kirasizlar-ku. O'sha optimmi sizlardagi optim emasmi? Optim bizada 12 ta viloyatga ham tarqatamiz. Qo'qonda ham filialimiz bor, Qarshida ham filialimiz bor. Qarang aka, oxirgi savolim, xudo xolasa, mana shu videoni ko'rib turib avtobusdan keldim degan odamlarga skidka qilib berasizmi aka? Undan ham Shunaqa qilib berasiz, xudo xolasa. qilib beramiz. Gap, mujuksiz Gap, aka. gap. Men bilaman, gapingizga javob beradigan insonsiz aka. Aka, avvalambor Alloh erkak kishimiz umrimiz uzoq bo'lib, bizani ko'rib turgan odamlar taniganlar bor. Shundoq erkak kishini menimcha hammani o'zini niyati bo'ladi. Shundoq to'tni ko'targanda, mana shu odam erkak bo'lgan degan gap bizga kerak, ortiqcha gap kerak emas. Voy, addushi mujuksiz. Akalar, pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Qanaqa mashina bo'lsa, sizda bemalol telefon qilib qiziqishinglar mumkin. Narxlari arzon, inshaalloh akalar. Kelinglar. Tepasida savdo qilamiz. Agar sharoitinglarni tushuntirsanglar, men bundan oldin ham ko'rdim, sharoitinglarni tushuntirsanglar, Alloh roziligi uchun undan ham narxini o'tib, sizlarga eng ma'qul va eng yaxshi narsani qilib berishadi inshaalloh. Ko'ngillarni to'qib kelasizlar va ko'ngillarni to'qib ketasizlar, xudo xolasa. Gapimizga javob beramiz inshaalloh. Mana aka ham javob beradi, tagichi men ham gapimga javob beraman. Shu men bu insonlarni bugun tanimayapman, anchadan beri taniyman. Gap bu yerda men bu yoqqa video olayotganimda emas, просто yaxshi insonlar bo'lgani uchun, narxini qimmat qilmagani uchun imminni sizlarga kelib ko'rsataman. Chunki bu yoqqa sovuqda, metan yopilganda, benzinni qimmatga kira qilganinglardan ko'ra, vdruk kira qilasizmi, o'zingiz uchun haydash uchun. Menga ham misol uchun agar Mersinga ruxsat berilganda, ya'ni GAI tomonidan ruxsat berganda, men o'zimga qo'yib olgan bo'lardim. Prosta ruxsatnoma bo'lmay, ruxsat bermagani uchun men ham qo'ya olmayman. Hatto ruxsat bo'lganda akaga iltimos qilardim, shunda takkam tushirib berardilar. Prosta endi nima deymiz akalar, ruxsat yo'q bizga qo'yishga. Sizlarda ruxsatinglar bo'lsa, bemalol kelib qo'ydirib olishinglar mumkin. Akalar, sog' bo'lamiz.